Kamera yozyapti. Bugun trend bo'layotgan o'yinini o'ynaymiz. Bo'pti. Unda menga 100 dollar berasan yutqazsang. Bilasizmi, sizdan nima olaman? Nima? Mana shu bilezingizni yechib olaman yutqazsangiz. Bo'pti, kelishdik. 100 dollar, 100 dollar, 100 dollar. Endi siz ko'zingizni yuming. Moroq bo'lsin, moroq bo'lsin, moroq bo'lsin. Oldin sekin. Boshlang. Bum! Ikkita joningiz qoldi. Bir. Safe. Safe. Bum. Блин. Ishqilib zo'rim ketmasin sizga. Safe. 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 Safe, safe, safe. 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 Bum. Блин. 100 dollar почти в кармане. Safe. Логично o'ylab ko'ring. Safe. Да, Qaysini menda yeb bitta. qo'ydingiz siz? Aytmadingmi bum deb? Bumimni yemadingiz shekilli. Voy, jinni. Jinni boshqa yo'q chipsi. Bum. Равный miz hozircha. Bitta-bitta shansimiz qoldi. Yo Alloh, mana shu moroq bo'lsin, maniki bo'lsin. Safe. Bum. Ana. Bering. To'xta. Chipsingizni keyinsiz bering. Bunaqa aytmayman. Hozir o'ylab topasiz keyin bahonada. Ertaga boshimga taqib chiqaman. Shik shak shok. Shik shak shok.